Qimmatli mahsulot emas, qimmatli mahsulot soting. Assalomu alaykum. Sizlar bilan internet marketolog Bunyodbek Rahimboyev. Bugungi mavzumiz sizlar bilan juda ham ajoyib mavzu, ya'ni bizni mijozlarimiz bizni boshqalarga tavsiya qilish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni demoqchimanki, biz mijozlarimizga xizmat ko'rsatamiz va bizni reklamamiz asosida kelgan mijozlarimiz bu albatta bizni mijozlarimiz hisoblanadi va undan keyin keladigan mana shu bitta mijozimiz doim ravishda bizga mijoz bo'ladigan bo'lsa, ana shunda foyda hisoblanadi. Yoki bo'lmasa, bizni mahsulotimiz yoki xizmatimiz bir martalik xizmat bo'ladigan bo'lsa, u inson bir martalik foydalangandan so'ng boshqalarga bizni tavsiya qilsa, ana shunda biz tikka reklamaga tikkan pulimiz foydaga kirgan hisoblanadi. Endi biz bunga nima e'tibor berishimiz kerakki, mijozlarimiz, xizmat yo'sgan mijozlarimiz aynan bizni boshqa insonlarga tavsiya qilish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birinchi maslahat, avvalambor biz eng birinchi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu muomala. Ya'ni biz mijozlarimizga xizmat ko'rsatgan paytimizda ular bilan qiladigan muomalamiz yaxshi bo'lishi kerak. Juda ham ajoyib bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda siz xizmat ko'rsatuvchi bo'ling, ishlab chiqaruvchi bo'lsin yoki bo'lmasa mahsulot sotadigan inson bo'ling yoki bo'lmasa boshqa bir turdagi biznes bo'lsin, siz mijozingizga xizmat ko'rsatdingizmi? Muomalangiz yaxshi bo'lsa, birinchi navbatda sizni boshqalarga tavsiya qiladi. Ya'ni siz yaxshi qatnashingiz, yaxshi muomala qilasiz. Ikkinchisidan, servis xizmatingiz yuqori darajada bo'lishi kerak. Ya'ni siz xizmat ko'rsatishingiz yuqori bo'lishi kerak. Bu yerda albatta sizniki ishlab chiqarish bo'lsa, dastlabki qilib berishi, muddatidan oldin siz mahsulotingizni yetkazib berishingiz yoki bo'lmasa muddatida sifat xizmat ko'rsatib berishingiz yoki o'quv markazi bo'lsa, o'qitish jarayonlarida o'qituvchilaringiz o'quvchilarga berayotgan ma'lumotlarni yetkazib berishi yoki crack instrument xizmatlardan foydalanadigan bo'lsa, mana shu xizmatlarni yetarli darajada qilib berishi yoki sizniki restoran kafe bo'ladigan bo'lsa, ofisatlaringiz beradigan xizmatlari, mana shularning hammasi servis xizmatlaringiz yaxshi a'lo darajada bo'lsa, sizni mijozlaringiz boshqalarga tavsiya qiladi. Uchinchidan, mijozga bo'lgan podxod, ya'ni siz mijoz bilan aloqa qilgan paytingizda mijoz atkaz qiladigan bo'lsa yoki o'ylab ko'raman deydigan paytlar bo'ladi yoki mijozni sizga nisbatan salbiy fikr bildirishi, mana shu jarayonlarda mijozga bildirilgan podxodlar esa yaxshi a'lo darajada bo'lsa, sizni boshqalarga tavsiya qiladi. Ya'ni siz mijoz salbiy fikr bildirgan paytda uni to'g'ri qabul qilgan holatda muomalani yaxshi qilsangiz, yaxshi podxod qila olsangiz, albatta sizni tavsiya qiladi. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Misol uchun, mijozingiz sizga nisbatan salbiy fikr bildirdi. U darajada sizni sohangiz tushunmasdi yoki bo'lmasa qonun qoidani bilmasligi mumkin edi yoki haqiqatda sizni aybingiz bo'ldi va mijoz sizga tanbeh berdi. Va shu paytda sizning ko'pchilik xizmat ko'rsatgan biznes egalari bu yerda siz ikki tanlov bo'ladi. Ularga nisbatan qarshi fikr bildirishingiz, uni podkodingizda yomon qildingizmi? Yomonroq qilasiz. U paytda urji yoki sizga xizmatingizga salbiy fikr bildirgan paytda yomon qarshi fikr bildirasiz. Bu urjida yomon podkod hisoblanadi. Agar siz yaxshi podkod qilib, xatoyingizni tushungan holatda katta rahmat e'tirozlar uchun va biz buni to'g'rilaymiz. Buning uchun minnatdormasdan deb urush sovg'alashib ularga yaxshi xizmat ko'rsatib yoki ko'rsatgan xizmatingizni pulini olgan bo'lsangiz, обратный уже ularga дополнительно yanada yaxshiroq xizmat ko'rsatib, ko'ngil olishib va yaxshi podkodlarni qilsangiz, albatta sizni nisbatan fikrlari yaxshi bo'lib qoladi va ijobiy fikrlagandan so'ng sizni boshqalarga tavsiya qiladi. To'rtinchidan, ko'rsatgan mijozingizga, xizmat ko'rsatgan mijozingizga berayotgan mahsulotingiz yoki xizmatingizni natijasi bo'lishi yoki uni maqsadiga erishtirish. Misol uchun, o'quv markazi bo'ladigan bo'lsa, o'quv markazida IELTS daraja olishi yoki ingliz tilini yaxshi o'rganishi yoki rus tilida suhbatlashish darajasini yaxshilab berishi yoki bo'lmasa, sizni o'quv markazida abituriyent bo'lgandan so'ng o'qishga kirishi. Bular albatta hammasi maqsadiga erishish yoki natija hisoblanadi. Mana shu narsani to'liq ta'minlab bera olsangiz, sizda yaxshi biznes egasi bo'lmaydi. Sizda albatta mijozingiz sizga doim ravishda mijoz bo'lib qoladi va boshqalarga tavsiya qiladi. Albatta bu faqatgina o'quv markazi emas, boshqa biznes egalari ham buni bemalol qilishi mumkin. Misol uchun mebel servis bo'lishi mumkin yoki bizneslarga xizmat ko'rsatish,
yoki afta moyka bo'lishi mumkin, yoki shirinlik tayyorlovchi, yoki tikuvchilik bo'lishi mumkin. Bu xohlagan biznes turida mana shularni hammasini qilsangiz, ya'ni natijaga chiqarib bera olsangiz, maqsadiga yetishtirib bera olsangiz, o'zini xohlagan narsasini bera olsangiz, misol uchun mebelda xohlagan dizayndagi mebelni zakaz berdingiz va mijoz sizga biznes mijozga shu xohlayotgan narsani chiqarib berdingiz. Bu xursand bo'ladi mijoz. Agar siz yaxshi narsa chiqarib bermasangiz yoki mijozingiz xohlayotgan narsani chiqarib bera olmasangiz, mijozga ko'ngil sovuq qoladi yoki keyinchalik sizdan zakaz berish ehtimoli kamayadi. Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni 4-chi o'rinda natijaga chiqarish, natija olishi yoki bo'lmasa maqsadga erishishi. 5-chi narsa, 5-chi maslahat bu vaqtdan oldinga natijaga erishtirish. Ya'ni maqsad misol uchun 3 oy ichida natijaga chiqarish yoki mebel bo'ladigan bo'lsa 3 oy 1 oyda sizni zakazingizni tayyorlab beramiz 10 kun ichida deb o'sha vaqt belgilandi va siz 10 kun ichida natijaga chiqarib berishingiz kerak. Ya'ni mahsulotni yetkazib berishingiz kerak yoki mahsulotni ishlab chiqarib berishingiz kerak. Va siz 10 kun ichida emas, 1 hafta ichida o'sha muddatidan oldin yetkazib berish sifatli o'z nimasi xohlayotgan tovarini, mahsulotini yoki xizmatini yetkazib berish yoki natijaga chiqarish. Qisqa muddatda, ya'ni bu vaqtdan oldin natijaga chiqarsangiz, sizga nisbatan hurmat oshadi va sizga nisbatan o'sha o'ylab qarashlari ijobiy yanada ijobiy tomonga o'zgaradi. Mana yuqorida sanab o'tgan yuqoridagi 5 ta jihatga javob beradigan bo'lsangiz, mijozlar bilan sizniki albatta mijozlaringiz boshqa insonlarga tavsiya qiladi. Albatta bularni qaytadan sanab o'taman. Birinchisi yaxshi muomala qilishingiz, mijoz bilan muomala. Ikkinchisi servis xizmatingiz, uchinchisi mijozlarga qilayotgan podxodlaringiz, to'rtinchisi uni natijaga yoki maqsadiga erishtirish va beshinchisi vaqtidan oldin natijaga chiqarish yoki maqsadiga erishtirish. Mana shu narsalarga siz to'g'ri qilib amal qilsangiz, albatta sizni mijozlaringiz boshqa insonlarga o'zi tavsiya qiladi va sizni doimiy ravishda himoya qiladi. Bularni mahsulot sifatli, bularni xizmat ko'rsatish sifatli, mijozlar bilan yaxshi aloqa qiladi. Natijaga chiqmagan taqdirda ham qo'shimcha xizmatlarni ko'rsatib beradi. Shunaqa sizga nisbatan yaxshi fikrda qoladi va to'g'ri qilib kimdir muammo sizga nisbatan biznesingizga nisbatan ehtiyoji yoki shunaqa so'rab qolgan paytida to'g'ridan to'g'ri sizni tavsiya qiladi. Mana shu narsalarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, sizni mijozlaringiz boshqa insonlarga tavsiya qiladi. Qaytgancha yana bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mijozlaringiz sizdan norozi bo'ladigan yoki ko'ngli to'lmaydigan paytlar bo'ladi. Bularda ham mana shu 5 ta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Muomalani yaxshi qilmasangiz, sizga nisbatan taassurotingiz yomon bo'ladi. Servis xizmatingiz yaxshi bo'lmasa, sizga nisbatan negativ fikrda qoladi. Mijozlarga nisbatan negativ fikr bildirsangiz, podxodingiz yomon bo'lsa, unda ham mijoz sizga nisbatan salbiy fikrda qoladi va tavsiya qilmaydi. Taassurotlari yomon bo'lib qoladi. Natijaga chiqara olmasangiz yoki maqsadiga chiqara olmasangiz, yaxshi yanada yaxshiroq xizmat ko'rsata olmasangiz, bunda ham sizga nisbatan negativ, yomon ta'sirda qoladi, taassurotda qoladi. Shuning uchun mana shu 5 ta narsaga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mijozlar sizdan doimo rozi bo'ladi va boshqalarga bemalol tavsiya qiladi. Bu siz reklamaga pul tikmagan holatda ham yanada ko'plab mijozlar jalb qilishga imkoniyat ta'minlaydi. Ya'ni bu teskari voronka degani. Misol uchun siz 10 ta mijozga yaxshi sifatli xizmat ko'rsatsangiz, har birtasi bittadan mijoz jalb qilgan paytda siz hali reklamaga pul sarflamadingiz, 10 ta mijoz keladi. Va ular ham yanada har birtasi 2-dan 3-dan jalb qiladigan bo'lsa, sizda 330 ta mijoz bo'ladi. Ular ham 4-dan 5 ta mijoz jalb qilsa, ular sizda ko'rib turganingizdek teskari voronka, ya'ni reklamaga pul tikmasangiz ham sizni mijozlaringiz o'zi boshqa insonlarga tavsiya qilib, yanada mijozlaringiz soni ortib ketadi. Mana shu 5 ta maslahatga amal qiling va sizniki doim ishingiz rivojlanadi va mijozlaringiz ortadi. Sizlar bilan Bunyodbek Rahimbayev bo'ldi. Ishlaringizga omad tilayman, o'zingizga esa sog'lik tilayman.